Assalomu alaykum azizlar. Fayzlibek oshxonasiga xush kelibsiz. Bugun ham yombob, ham da tuyumli makaron qavurmalarini birgalikda tayyorlaymiz. Bizga kerak bo'ladi 200 gram go'sht, piyoz, kartoshka, tomat va yarim kilogram xohlagan turdagi makaronlar. Qizib turgan qozonga 2 qoshiq yog' solib, makaronlarimizni qizartirib qavurib olamiz. Və boşqa dişki olamız makaronlarımızını. İndi qozonga bir çumuş üsümlük yağı salıb, qızigəç güçlərini qavuramız. Sün, tuz, xoxşka qarab, qora qızıl mürçlərini salıb olamız. Güç qızarigəç, piyazlarını salıb, Onu ham qavuramiz. Va kartoshka solamiz va yana qavuramiz. So'ng tomatni solib, ustidan 1,5 stakan suv solib, 10 daqiqaga qaynatamiz. Unda daqiqadan so'ng makaronlarni solamiz. Va makaronlarning ustidan kumar kunmas qilib suv solamiz. Qopqog'ini yopib, o'rtacha olovda qaynatamiz. Orada makaronlarning ustini aralashtirib turamiz. Mana biz kutgan makaron qavurmamiz ham tayyor. Endi uni yaxshilab aralashtirib olamiz taglari bilan. Va orada makaronlarning ustiga sepishga xohishga qarab piyozni ingichka parrak-parrak qilib to'g'rab, tuz, qora va qizil murchlarni solib aralashtiramiz. Va qavurmamizni suzib, ustiga chiroyli qilib piyozlarimizni sepamiz. Siz kuketlardan ham foydalanishingiz mumkin. Juda shirin va ko'rinishi ham chiroyli bo'ldi. Hammaga yoqimli ishtaha. Kanalımız hali yangi, kanalımız rivojlanishi uchun o'z hissangizni qo'shing. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib like bosib qo'ying va o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldiring. Men bundan juda xursand bo'laman. Ketkazgan vaqtingizga rozi bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling.